Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya Robbil alamin, ey mehribon Robbimiz, bizga mana shunday baxt ato qilibsanki, bugun yelkamizda ehrom bilan Rasulimiz alayhissalom aytgandek Arafatga talbiya aytib keldik. Allohim, bizga bergan ne'mating, farishtalarni guvoh qilib, bularni gunohini kechirdim deganlar ichida turganligimiz uchun o'zingga hamd bo'lsin. Allohim, gunohlarimizni o'zing kechirgin. Allohim, o'zing bizni mag'firatingga olgin. Ilohim, erta qiyomatda Rasulimiz alayhissalomning yuzlariga qarashlikda xijolatli holatga kelib qoladigan ummatdan qilmagin. Arafat tog'ida qilayotgan bu hojilarimizning, hoji onalarimizning barchalarini duolarini husni qabul aylagin. O'tib ketgan ota-onalarimizni Alloh rahmat qilgin. Ilohim, ota-onalarimizni barchalarini rahmatingga olib, farzandlarimiz rushd hidoyatlik va quvvat iymonli qilgin. Allohim, safarda yurgan yurtdoshlarimizni safarlarini bexatar qilgin. Bemorlari borlar bor, Alloh ularga shifoi karam ato qilgin. Farzand talablarda barchasiga go'zal, solih, soliha farzandlar bergin, Allohim. Kelin talablarga soliha kelinlar, kuyov istaganlarga solih kuyovlar nasib qilgin. Ilohim, Arafat tog'ida kim qalbidan yaxshi niyatlarni o'tkazsa, barchasini ro'yobga chiqargin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Va sallallohu taala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Allohu akbar. Amin. Bismillahir rohmanir rohim. Ushbu yetkazilgan barcha xatmi Qur'onlar, mana 20 mingdan ziyod xatmi Qur'on, yuz minglab, yuz minglab salovat va salomlar, duo istig'forlarimizni qabul aylagin. Vatanimizda turib xatmi Qur'on qilib bizga bag'ishlashni so'ragan qorilarimiz va qoriyalarimiz, ushbu muqaddas makonlarda Qur'onda xatm qilgan qori qoriyalarimizni, hoji aka, hoji ota, hoji onalarimizni xatmlarini, duolarini qabul aylagin. Hosil bo'lgan savoblarni avvalo suyukli habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhi muboraklariga, azvoj mutahhirotlari, ashobi kirom, tobiin, tabaa tobiin, mashoyixon, barcha dunyoda o'tib ketgan ulug' ustoz mashoyixlarimiz ruhlariga, ushbu diyorlardan o'tgan ulug'lar ruhlariga, ushbu hajda turib duoga qo'l ochib turgan hammamizdan o'tib ketgan ajdod va jaddodlarimiz, marhumu marhumalarimiz ruhlariga, juda ko'pchilik xatm Qur'onlar qilib duo qilishligini va ushbu muborak joyda bag'ishlashligini niyat qilib yetkazganlari bor. Barcha o'qilingan xatm Qur'onlar va hojilarimiz duolarini Alloh qabul aylab, uni savoblaridan avvalo yurtimizda mana shuncha odamda bugun hajga kelib Arafatda turishimizga sababchi bo'lgan, yurtimizni farovon turmushiga sababchi bo'lib kecha kunduz xizmat qilib turgan muhtaram prezidentimizni o'tib ketgan ota onasiga baxshida qildik. Allohim, ularni o'tganlarni rahmat qilgin. O'zlari tomonidan o'tgan barcha marhumu marhumalarni, oilalari, ahliyalari tomonidan o'tgan barcha marhumu marhumalarni, duolariga umidvor bo'lib turgan barcha azizlarini ruhlariga yetkazib, yotgan joylarini Qur'on nuri bilan munavvar qilgin. Yo Rabbi, ushbu muqaddas makonda, muborak joyda, duo qabul bo'lgan joyda hojilarimiz qo'llarini duoga ochib turibdilar. Yurtboshimizni salomat qilgin, umrlarini uzoq qilgin. Yurt, xalq oldida ularni farovonlik va baxtu saodati yo'lida qilayotgan har bir ishlariga o'zing nusrat va yordamchi bo'lgin. Hojilarimizni shu kungacha kim qanday xizmat qilib turgan bo'lsa, hamma hammalarini Allohim o'zingni mehmonlaringga qilayotgan xizmatlariga ajrlarni, mukofotlarni ko'paytirib bergin. Va sallallohu taala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain.